Film va multfilmlardagi eng boy top 5 ta personaj. 5-o'rinda Sumerki filmidagi vampir Karlisel Kollin. Bilsanglar, o'sha filmda vampirlar uzoq muddat yashardi va uni asrlar davomida yig'ilgan boyligi 40 milliard dollarni tashkil qiladi. Tilim ham aylanmayapti bu pulga. 4-o'rinda boyvachcha Richi filmidagi Richi. Menimcha hammamiz mana shu bolani o'rnida bo'lib qolishni istaganmiz qachondir. Uni bor boyligi 60 milliard dollarni tashkil qiladi. 3-o'rinda Bruce Wayne, ya'ni Batman. Uni Wayne Enterprises kompaniyasi qariyb 100 milliard dollarlik byudjetga ega. 2-o'rinda hammamiz yaxshi ko'radigan va qahramon deb biladigan Tony Stark. Tony Stark Stark Industries'da qurol-yarog' va robototexnikani sotadi. Buni orqasidan Tony Stark umumiy personajlarning orasida 120 milliard dollar bilan 2-o'rinda bo'ldi. 1-o'rinda hammamiz uni taniymiz. Hammamiz bolaligimizda uni o'rnida bo'lib qolishni orzu qilganmiz va men bu multfilmni ko'rganimda rostdan ham oltinlarni ichida suzsa bo'ladimi degan xayolga kelganman. Bu albatta Skruj Makdak. Uni bor boyligi 169 milliarddan ko'proq. Xullas, like bosinglar, komment yozinglar, umuman saqlab olsanglar ham bo'ladi. Xullas, okey, xayr.